axborot agentliklari beshinchi avgust kuni mts o'zbekistondagi o'zdin robitaning ishchi xizmatchilarini rossiya hududida ish bilan ta'minlamoqchi ekanligi to'g'risida norasmiy manbalarga tayanib xabar qilgan edi mts matbuot xizmati boshlig'i valeriya kuzmenko ozodlik savollariga javob berar ekan avvaliga bu xabarni rad etdi нет не моу этуинфрмациюпдвт bu informatsiyani tasdiqlay olmayman dedi mts vakili lekin keyingi savolga javob berar ekan valeriya kuzmenko xabarda tilga olingan variant ham istisno qilinmasligini aytib o'tdi не правильно сказать что нет таких планов потому что сейчас мы с учетом того что мы приостановили вынужерау bunday reja yo'q deyish ham noto'g'ri bo'lgan bo'lar edi chunki biz o'zbekistondagi faoliyatimizni to'xtatib turishga majbur bo'lganimizdan hamda xodimlarimiz va umuman biznesimizga bosim davom etayotganidan kelib chiqib o'zbekistondagi xodimlarimizni saqlab qolishning turli variantlarini ishlab chiqyapmiz hozircha aniq ishlab chiqilgan reja bor deyish qiyin lekin variantlar orasida oz ishchi xizmatchilarini rossiya hududida ish bilan ta'minlash rejasi yo'q emas dedi mts matbuot xizmati boshlig'i valeriya kuzmenko uning aytishicha u'zdunrobita shirkatining o'zbekiston bo'ylab ikki ming nafar atrofida ishchi xizmatchisi bor valeriya kuzmenka bu raqamni aytar ekan o'zbekiston bosh prokuraturasining birinchi avgust kungi bayonotidan paydo bo'lgan savollarni javobsiz qoldirdi prokuratura bayonotida aytilishicha uzdunrobitag mintaqaviy filiallari mustaqil yuridik shaxsdir prokuratura mintaqaviy filiallarni alohida litsenziya olishi lozim bo'lgan holda bunday qilmay bosh ofis litsenziyasi bilan ishlaganlikda ayblagan agar mustaqil yuridik shaxs bo'lgan mintaqaviy filiallar ishchi xodimlari valeriya kuzmenka aytgan ko'rsatkich ichiga kirmasa unda o' faoliyati to'xtatilgani munosabati bilan ishsiz qolganlar soni bir necha barobarga ortadi bas hatto o'zdinrobitaning ishchi xizmatchilarini rossiyada ish bilan ta'minlash ehtimolini ham soqit qilmayotgan ekansizlar bu yutqazganinglarni tan olganinglarmi ozodlikning bu savoliga javoban mts matbuot xizmati boshlig'i valeriya kuzmenko bunday dedi нет <laughs> не означает мы будем принимать все возможные зависящи от компании безусловно правовые методы для защиты своих интересов в стране yo'q tan olganimiz emas biz kompaniyamizning o'zbekistondagi manfaatlarini himoya qilish uchun shubhasiz barcha huquqiy usullarni ishga solamiz dedi valeriya kuzmenka o'zobita shirkatiga berilgan litsenziyaning amal qilish muddati o'n yettinchi iyul kuni o'ttiz birinchi iyulga qadar o'n ish kuniga to'xtatilgan edi o'ttizinchi iyul kuni toshkent shahar xo'jalik sudi o'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligi da'vo arizasi asosida bu muddatni yana uch oyga uzaytirdi shu kungacha o'zbekiston huquq tartibot idoralari o bir necha top menejeriga xususan shirkatga bir necha yil bosh direktorlik qilib kelgan behzod ahmedovga nisbatan ayblov e'lon qilgan